Assalomu alaykum, hurmatli hamkorlar. Bizda bugun ajoyib sizlar uchun xush xabar bor. Bugun Beveron kompaniyamizning birinchi ilk avto bonusini hozir kartamizga tushiramiz va buni hozir sizlarning guvohligingizda ko'rsatib bermoqchiman. Bu uchun beveron.co saytiga kiramiz. Vayti loginimizni teramiz va parol. Dali mana ko'rib turganingizdek, mana shu mana hozir biza kartamizga tushiramiz. Bu uchun esa Click programmasiga kirib kartamizni ko'rib olamiz. Hozirda kartada 3,297,000 so'm bor. Endi esa akkauntdan bu summani plastik kartamizga yechib olamiz. Hozir bu yerda summa 84,045,000 so'm. Но bizda 2-2% komissiya ushlaydigani uchun hozir примерный сумма bu 82,365,000 so'm yechib olamiz. Ichki kabinetda shunaqa funksiya bo'lgani uchun kabinetni ichiga ikkita karta o'rnatilgan. Shu ikkitadan bittasini tanlab summani yozamiz. Mana ko'rib turganingizdek, hozir в ожидании turibdi. Xudo xohlasa tez orada kartamizga tushadi. Keling endi statusni tekshiramiz. Obnovit qilamiz. Mana ko'rib turganingizdek, принято deb turibdi. Bu degani o'tkazgan summamiz kartaga tushgan va kommentariyasini o'qisangiz, даже sizni tabriklashadi ham. Tabriklaymiz, daromadingiz barakali bo'lsin. Поздравляем, желаем вам успехов в бизнесе. Endi siz bilan kashelyokdan boyagi 82,365,000 so'm summasi yechib olganini tekshiramiz. Mana ko'rib turganingizdek, kashelyokda 33,000 so'm qopdi. Bu degani summa, yechib olgan summamiz kartaga o'tgan. Kartamizni tekshiramiz. Ko'rib turganingizdek, kartada pul ko'paygan. Tabriklayman Oydin birinchi avto bonusingiz bilan. Endi ertaga avtomobilni sotib olsagan uje bo'ladi. Inshaalloh. Rahmat. Barakasi bersin. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, sizning guvohligingizda bu summani kartamizga tushirib oldik. Har biringizga shu hissiyotni, shu avto bonusni olishingizni tilab qolaman va biznesingizni rivojini tilayman. Assalomu alaykum, hammaga do'stlar. Mana bugun kecha aytganimdek, eng hayajonli daqiqalar ham keldi. Bugun biz sotib olmoqchi bo'lgan avtomobilimizni muvaffaqiyatli topib oldik. Qo'limizda hozir sotib olmoqchi bo'lgan avtomobilimizni shartnomasi turibdi. Hozir esa siz bilan birgalikda bu to'lovni amalga oshiramiz. Ammo avtomobilning narxi katta bonusimizdan biroz qimmatroq, lekin bizda xushxabar, yana bitta xushxabar bor. Bizga kompaniyamiz Promo X2 bonusimizni ham tushirib berdi. Shu uchun ham hozir avtomobil sotib olish uchun pulimiz yetarli. Esingizda bo'lsa, Shohjahon Narzulayevich qachonlardir bizga shunaqa kun keladi, avtomobillarni ham telefon orqali sotib olishimiz mumkin deb aytgandilar. Hozir aynan o'sha payt keldi, do'stlar.
siz bilan birgalikda telefon orqali avtomobilni olish uchun to'lovni amalga oshiramiz. Bu uchun biz maxsus Asaka Mobile degan dasturini telefonimizga o'rnatib oldik. Hozir esa shu dastur yordamida to'lovni amalga oshiramiz. Asaka Bank dasturiga kiramiz. PIN kodni teramiz. Bu xavfsizlik kodi. Keyin shartnoma bo'yicha berilgan ma'lumotlarni dasturga kiritamiz. Mashinani narxi 125 million so'm, lekin 125 million so'mni birdan o'tkazib bo'lmasligi sababli bu summani hozir biz siz bilan 60 milliondan bo'lib-bo'lib to'lov qilamiz. Monitoringga kirib amalga oshirgan to'lovlarimizni kvitantsiyasini ko'rib boramiz. Mana do'stlar, pulni muvaffaqiyatli to'lab bo'ldik. Endi esa navbat avtomobilni notarial rasmiylashtirishga. Hozir notariusdan chiqdik. Kecha aytganimdek, hozirgina mashinani sotib olib, dokumentlarni rasmiylashtirib chiqdik. Tabriklayman. Mashina muborak bo'lsin. Kompaniyamizning birinchi oltini do'stlar, shov-shuvli praznik. Buni guldiroz olqishlar bilan, gullar bilan, hattoki ko'nglingizda nima tutgan bo'lsangiz, havas bilan ushbu tadbirimizga keling. 19 sentyabr kuni sizni katta zalimizda kutib qolamiz. Azizlar, bilasizlarmi, bu bir qanaqadir neziemnoye stoyg'u deydi-ku, shunaqa bir hissiyot. Bizada juda quvonchli kun bugun. Men xohlardimki, bu hissiyotni hamma bevaronchilar iloyim o'zidan o'tkazsin. Iloyim omadimizni bersin, keti uzilmasin, bar davom bo'lsin bu mashinalarni iloyim. Komandamizni barcha bevaron ahlimizga, hammalarga omadlar tilab qolaman. Biz bilan birga bo'ling va muvaffaqiyatlarimizni o'zlaringizga yuqtirib olinglar azizlar. Aka, baka, do'stlar.